Assalomu alaykum. Angrenda 11 yoshli qiz Ceftriakson dori vositasi sabab vafot etdi. Ma'lumotda voqea joriy yil 20-oktabrda sodir bo'lgani, surunkali bronxit sabab muntazam davolanib kelayotgan 11 yoshli bemor shifokor ko'rsatmasiga binoan Ceftriakson antibiotikini qabul qilgani aytiladi. Ukol qilinganidan keyin 3 daqiqa ichida bemorning qo'llarida ko'karishlar, ko'zlarida qizarish, ko'ngil aynishi boshlangan. 10 daqiqa ichida bemor hududiy shifoxonaga olib borilgan. O'sha yerda dastlabki yurak urishdan to'xtash holati kuzatilgani aytiladi. Shifokorlar tezkor harakatlar bilan yurak faoliyatini tiklashga muvaffaq bo'lishadi, ammo keyinchalik bu holat yana 2 marta takrorlanadi va tongda bemor yuragi butunlay to'xtab qoladi.